Kirmasdan bobom bo'ldi Zebojon. Yuzga tuxfa surmasdan kelin bo'ldi Zebojon. O'ltiribman keng. Kirsa onam oldida, to'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib oldida. O'ltiribman sengacha, keksa onam oldida, to'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib oldida. Men ne derdim, nima der, olov edik, sho'x edik, Zebo bilan erinmay 10 yil birga o'qidik. Men ne derdim, nima der, olov edik, sho'x edik, Zebo bilan erinmay 10 yil birga o'qidik. Eski maktab alvido, xonalari tor edi, o'rtamizda bir xudo, bir siyoh dom bor edi. Eski maktab alvido, xonalari tor edi, o'rtamizda bir xudo, bir siyoh dom bor edi. Men lapashang albatta so'ramadim ko'nglini, 10 yil o'qib bir marta ushlolmadim qo'lini. Men lapashang albatta so'ramadim ko'nglini, 10 yil o'qib bir marta ushlolmadim qo'lini. O'ltiribman endi jim, keksa onam oldida, to'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib oldida. O'ltiribman endi jim, keksa onam oldida, to'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib oldida. Yuzga upa surmasdan to'lin bo'ldi Zebojon, 18ga kirmasdan kelin bo'ldi Zebojon. Nimaga re.